alo deyishim bilanman. Ta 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 so'kib ketishgan. Shunaqa so'kishgan. San pismiq. San hali o'qishga bormasdan ertalab yuribsanmi? Bu yigit kim edi? Tojikistonlik ekan ha. Tojikistondan sanga sovchi keldi. 5 yildan beri yurarkansan, gaplashib qo'ygan ekansan deb turibdi-da. Ana aytdim, voy kim u? Kim deyman. He, onasi namanganlik ekan. Leninoboddan ekan. Leninobodda Nov degan joydan ekan u. Voy o'lay dedimda. Boyir aka uylangan. Ma'rifat Ajonov dedimda. Yuradi deb aytdimi desam, ha dedi. Ha, pataxani ham qilib bo'ldik deyishdi. Yo, mendan birov so'ramaya deymanda. Bir achchig'im ham keladi. Endi bo'lar ish bo'ldi dedi. Peshonang o'sha Tojikistonga tegish ekan dedi. Pataxa berib bo'ldik. Onasi yaxshi ayol ekan. Namanganni shahardan xolalari bor ekan. Hammalari keldi. Yoshlari katta-katta ekan. Yo'q deya olmadim dedilar. Voy xudo dedim. Ay tavba dedim. Nima deyishim bilmadim. Ha, bo'pti dedimda. Nima deyishim bilmadim ularga. Ishga kelganimdan keyin, teatrga kelganimdan keyin. Aytdimki, nima siz mendan birov so'ramasdan dedim, uyga odam jo'natdingiz dedim. Men sendan so'raganimda yo'q deding-da. Yo'q deb turib olarding dedi. Shuning uchun jo'natdim. Qalay, boplabmanmi dedi. Dudingni rostdanmi dedim. Desam, ha. Bilib qo'yman, sizni yaxshi ko'rmayman, bilib qo'ying dedi. Ha, yaxshi ko'rasiz hali, qarab turing dedi. Dedi, shu bilan hazil-hazil bo'lib, shu bilan to'y bo'lib ketdi.